So'rasang so'rab qo'y hajjomingdan. So'rasang so'rab qo'y hajjomingdan. Qo'llaringdan tutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Qo'llaringdan tutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Sog'indim quchog'iz, sog'indim quchog'iz, sog'indim quchog'iz, oching deysana. Yaqinroq kelib qo'y hajjomingdan. Yaqinroq kelib qo'y hajjomingdan. Shu musofirga yurganlarni omadini bersin iloyim. Hammasini omadini bersin. Sizga o'xshagan yigitlar bor ekan, bizlar mana shu televideniyalardan ko'rib xursand bo'lamiz. Uylariga kelasizlar. Shuncha uzoq yurtlardan kelasizlar. Doimo safarlaring bexatar bo'lsin. Amin. Mana shunaqa yutuqlar ko'p bo'lsin. Kambag'allar kambag'allikdan chiqib mana shunaqa narsalarga ega bo'lib to'y tomoshalar bersin. Musofirga yurganlarning safari bexatar bo'lsin. Xudo omadlarini bersin. Sizlarda ham yurgan yo'llaring bexatar bo'lsin, safarlaring bexatar bo'lsin. Iloyim. Har balo, har qazolardan o'zi asrasin. Xudoyim o'zi sizlarga doim qo'llab-quvvatlasin. Allohu akbar. Hurmatli obunachilar, biz Surxondaryo Sarosiyodamiz. Yangi turmush mahalla. Ha? Yangi turmush ha. Sluchayno bobomizni ko'rdik. Bobomiz farzandlari Rossiyada ekan. YouTube'da ko'rib xursand bo'ldim dedi. Haqiqatan olib kelib beryapsizlar. Ishonmagan ekan bobo, mana o'zim ko'zim bilan ko'rib ishondim deyapti. Birov uchun shuncha mehnat qilganlaringni Ha, rahmat. ko'zim bilan ko'rdim. Rahmat. Xudo omadlaringni bersin iloyim. Rahmat. Bobo. Xudodan qaytsin sizlar. Iloyim, Shuncha yaxshilik qilganlaringni men ko'rib yuribman. Rahmat, bobo, rahmat. Televideniyalarga shuncha ko'rganman. Rahmat. Tanib uyalib turdim, bular xafa bo'ladi. Bobom bo'lasiz-ku. He, Bobom rahmat, bo'lasiz. rahmat. Rahmat. Bir tarixga Xursand yuragimda bo'ldik qoldi lekin shu narsa. Men Rahmat. qiziqib shunaqa ko'raman. Endi men ishgaman. Yo'q, hammasi chotki bu. He, rahmat ukajonlar. Sarosiyoda mana yangi moshin chiqyapti, muborak bo'lsin. Bir hafta oldin yo 10 kun bo'ldi, shu mahallaga Kobulda olib keldik. Turmush mahallaga. O'sha yerda bitta hoji bor, duo berdi. Shunaqa moshin bilan keldik. Shunaqa moshin bizga ham nasib qilsin deb fotiha bergan edi-da bu. Niyat xolis. Mana 50-turimizga ikkita Cobalt, ikkita K5, bitta Elantra edi. Mana bunday Elantra sizlarga nasib qilgan ekan, muborak bo'lsin. Yaxshi niyat bilan Dilovar akamiz o'ynagan ekan. Mana moshin chiqdi. Aka oldi sotish shartnomasi. Mana bu tex pasporti, mana bu ikkita kaliti. Muborak bo'lsin, kaliti ko'taring. Bu ikki o'g'il tilaklari obunachilarimiz. Assalomu alaykum obunachilar, hamdiyorlar. Mana akam shu o'yinlarda o'ynar ekan, yutuqlar chiqdi. Tabriklaymiz va qolgan obunachilarga, qolgan yutuq chiqqan odamlarga ham tabriklarimiz bor. Alloh ularga ham nasib qilgan bo'lsin, yo'llarini bexatar qilsin. Hammaga shunday o'yinlar, shunday yutuqlar nasib qilsin. Aka keling, keling, moshinga o'tirib keldingiz, moshin pulini ham bermadingiz. Keling. Keling endi. 10 ming bermadingiz, keling. Hoji bobo keling. Siz ham bitta zo'r duo bering, yana kelaylik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وأصحابه أجمعين. Oka Parvardigoro, mana این ماشینه که mana Dilovarjon گفتن به اهل oilashon va hamma xeshtaborashon muborakbod میگوییم. همه اینجا به دیگه آدم نصیب روزی گردانه. پاک پروردگار من آمارگی میهمانارم پاک در کجایی که باشن صاف سلامت باش. ماشینا را به همون چه به همون مخلصا آوردناشون نصیب روزاشون گردانه. این ماشین اولا بار ماشینی به برکت شود، ماشینی به فیض و برکت شود، در تویها، در روزهای نو، در روزهای نو، در نمازهای جمعه، در جاهای نو سوار شدنشون نصیب روزاشون گردانه. السلام علیکم محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. Qani aka, siz ham. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar. Mana biz juda xursandmiz. Mana Dilovarjon bizni kuyovimiz mana shu o'yinga o'ynagan ekan. Bu haqiqiy ekan, haqiqiy ekanligiga men ishondim. Hammamiz xursandmiz. Muborak bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Mana shu qolgan shu o'yinda o'ynaydigan akalarimiz, ukalarimiz, mana shu muxlislarga ham mana shunday yutuqlar chiqishini Alloh taolo nasib etgan bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, faqat yaxshi kunlarda uchrashaylik. Rahmat. Ishongan edingizmi oldin, yo'qmi? Oldin to'rga buncha ishonmasdim. Endi mana ishondik. O'zimiz bilan ko'ryapmiz, haqiqiy ekan. Rahmat sizlarga. رحمت برای همین صاحب ماشین همه خیلی مکافات کرده آوردگیتان رحمت. دلاور جان خودش ساخت سلامت بیه، همین ماشین آمده های کنه الهی. راست بوده، من همون تلگرام ها دیدم، من خرسند شدم. همه قشلاق مایا الهی هر هفته بره، همه همسایه، همه که دیگه هر هفته آورده. Hoji aka, kel, shuni ham kerakli gapirsin. Ber, ber. Ber, telefon bor, ber. Ber, do'xi, aka suhbat qiling. Kel, aka Nazilo. Akam bo'lasiz, qani? Assalomu alaykum. Hamdiyorom, xeshu taborom, mehmonon, xush omadingiz. Mana дар пеш гуфта гузаштам, ба ҳамаи мухлисони ҳамин ака насиби рӯзӣ гардонад ҳамеша вайҳоро боз ба диёри мо хушу хурсандӣ гӯям. Бародари мо хушу хурсанд ба ҳамин мошин савор шуда, рӯзҳои нав хизматҳои оила, хизматҳои хешу таборо кардан ба насиби рӯзӣ гардонад, дар ҳисси паноҳаш нигаҳбон кунад, сафарашро бехатар кунад, мушкилашро осон кунад. Худованд ғайр аз худаш ба дигаре муҳтоҷ накунад, оқибати корашро боғайр гардонад. Qani, xonadon bayram har ro'z to'y shavad, xursandi shavad, xursandiyotun bardavom shavad. Як бор дига мошин muborak shavad. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofir.